İstanbul'daki toylar hakkında soruşturganımda şu narsa ayon bo'ldi ki, en arzon toy kema toylari bo'larkan. Bu albatta ovqatsiz variantidir. Şu kemani olib biror bir o'zbek oshxonasida osh pishirib, somsa olib keltirib, mana shu 2000 liraga toy o'tkazsa bo'lar ekan. Bugungi kungi hisob bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, 2000 liramiz 350 dollarlarga to'g'ri keladi. Bundan tashqari ovqatli varianti ham bor ekan. Ovqatli varianti kishi boshi 70 liradan 150 liragacha ovqatli qilib kemada to'y o'tkazsa bo'lar ekan. Istanbulda to'y qilishni eng xarajatli varianti bu to'yxonada to'y qilish. To'yxona bu yerda ancha qimmatroq bo'ladi. Undan tashqari mahallalarda, ko'chasida yoki bo'lmasa ochiq joylarda qir to'yi deb aytiladi. Shunaqa to'ylar ham bor. Bu biroz arzonroq variant hisoblanadi. O'zbekistonlik Gulxayoxon singillarini bu yerda uzatdilar. Yaqinda to'ylari bo'ldi. Ular bilan suhbat qildik. Singillari Turkiya turmushga chiqdi, lekin xina kechasi, ya'ni qizlar bazmini qiz taraf Gulxayoxonni oilasi o'tkazdi. Qanaqa bo'ldi, qanaqa o'tdi, xarajatlari qanaqa bo'ldi? Gulxayoxondan eshiting. O'zbekcha kiyinishib chiqishdi kelin kuyov birga. To'ni, to'pisi, qiz singlim ham xuddi shunday kiyimda chiqishdi. O'zbekcha musiqa bilan chiqishdi. Bizni yashadigan mahallamizda ko'chada qilinadi xina kuni. Biz o'zimiz mahallamizda qildik xina kunini. Kiyo turkmidi, o'zbekmidi? Kiyo turk. Turk edi. Lekin qiz vazmini? Qiz vazmini o'zbekcha qildik. Xohlaganda qilishini, sizlar xohlaganda xina kuni qilishini, sizlar nima desangiz shu deyishdi. Xo'p dedik. Xarajatlar ham sizlar tarafdan? Xarajatlar qiz bo'ladi, biz tomonda. Nima qildik? Ovqatga keladigan bo'lsak, nohot shirak qildik. O'zbekcha palaxon to'ri qildik. Salat qildik, choy qildik, ikkita samovarda choy qildik. Mehmonlar kelgan paytida hamma ovqatdan tovoqlarga qo'yib, hamma kelganga bir kishi bir kishiga, masalan, necha kishi kelgan bo'lsa, tinmasdan ovqat kirgizdik. Hamma o'zi yoqardi o'zbek oshimiz hammaga. Hamma jon dedi oshimizni eshitgandan keyin, hammaga shundan ulashdik, keyin samovar qo'ydik, choy, xohlagandek hamma choy olishib. Ko'chada O'zbekistonda mahallamizda to'y qildik. Artisob keldik. O'zimizni chipta qo'shiqlarimiz, kuylarimiz xohlagandek. Otam, onam, qarindosh urug'lar hammamiz bordik. Shunday tarzda o'tkazdik. O'rtacha qancha xarajat bo'ldi hammasini hisoblaganda? Hammasini hisoblaganimizda oziq-ovqat bilan o'sha kungi kiyimini ijarasini ham masalan hisoblasak 708 dollar atrofida ketdi. To'yxonada bo'lmadi, ko'chada bo'ldi. Ha, to'yxonada bo'lmadi, ko'chada bo'ldi. Bizda ko'chada qildik. Ertasi kuni to'yxonada bo'ldimi? Ertasi kuni to'yxonada bo'ldi. To'yxonani xarajatlarini bilasizmi, qanchacha bo'lishi? To'yxonani xarajati ham adashmasam 500 dollar bo'lsa kerak ijarasi. Ijarasini olsam 4 2-ta 3 xil pechyonligi ichimligi bilan birga tarqatildi. Birorta o'zbek urf-odatlari ham bo'ldimi to'yda? O'zimizni o'yinlarimiz, o'zimizga kelin salomi, o'zbekchasi. O'zbekcha. Qo'ldan kelgancha hamma narsani o'zbekcha qilishga harakat qildik.